Imkon bo'lsa erkaklarga qaysi so'zlarni taqiqlagan bo'lardingiz? Birinchi taqiqlaydigan so'zim erkaklarga mana shu xotiniga ajrashdim yoki taloqsan degan so'zni taqiqlardim. Keyin charchadim degan so'z. Erkak kishi aytishini taqiqlaysiz, charchadim degan so'zni. Hamma erkaklarga nimaga deng? Nimaga? Bizni charchadim deyishga haqqimiz yo'q. Charchaymiz, to'g'ri. Lekin Inoyatul aka, mana hozir shuni bir necha qismlarga bo'lib aytaman. Charchagan o'g'il ota-onaga yaxshilik qila olmaydi. Charchagan er ajrimga olib boradi. Bu faqat erkaklar haqida. Charchagan ota farzandiga hech narsa o'rgata olmaydi ham, hech narsa bera olmaydi ham. Charchagan qarindosh silay rahmni uzib qo'yadi. Charchagan tolibi ilm yig'ishtirib tashlaydi. Charchagan ustoz ilm berishni to'xtatib qo'yadi. Charchagan davlat xizmatchisi Charchagan vatanni bitta fuqarosi va farzandi vatanini krizisga, vatanini juda ham yomon holatga olib boradi. Charchagan xalq erkaklari, rijollari vatanni qo'ldan boy beradi. Charchadim deyishga haqqimiz yo'q. Ayniqsa bugun umuman bizda bo'lib ham O'zbekistondagi erkaklarni charchadim deyishga haqqi yo'q.